Yəmiz Nexi 2-nin görəsinə yürümək yenidən sonra gənclərimiz üçün mənə 2014-cü il zavoddan çıxan, ləkin 1900 km. Az dostlar, nəvbətdən gəftə məşinəmiz bu uzar avam bu gəni Euro-ya çıxanına. Euro-ya çıxanına 2018-ci il yürgən qançı? Şinəmiz Lada-ladan köpçülük dostlarımız soruş etdi oldu. Lada Vesta SV Cross Prestige digən, hə ki? Prestige digən, nəvbətdən gə Gentra avta məşinəmiz, rəngi Mokri asfalt rəngdə 2015-ci il işləyə çıxarılıyə məskür avta məşinə yürgən. Dostlar, 2019-ci ildə işləyib çıxarılayan Spark görəmiz. Yürgən qançı əkəb 19-dur? 80 min yürdüm. Az dostlar, nəvbətdə Sparkimiz 2016-cı ildə işləyib çıxarılayan. Yürgən qançı əkəb? 50 min yürgən 16. Enerji akümülatoru bu, ABS kəndisənirləri bu aradan. Yəngi, yəngi Cəblisovki qoyuldu, yəftəmə sinəyə. Balonları yaxşı qalət deyikən əslə. Görüşümüz mümkün. Pozisiya bo'yicha ikkinchi pozitsiya. Spark ikkinchisini juda ham ko'p olingan o'zi. Poliga bor, chexol bor mashinada. Hamda sistema, zavodski o'ziniki. Zavoddan farqi chexol bilan poli. Mashinalari qilib qo'yilgan ekan. Motor hadoylari yaxshi ekan buni. Hamma o'g'i joyida. Bu tirikchilikmi, dehqonchilikmi aka? O'zingizni mashinangiz-a? Zapaskalari? Yaxshi holatda ekan, balon kirishdan kiratlari bor, gaz qo'yilmasdan minilgan. Kiraskalari qanday? Kiraskasi toza. Narxi necha bilan aka? 6.5 chiqchi, tikmasmi aka? 18-ga 6.8 aytishyapti aka. Yaxshi aka, xudo xohlasa. Oltini pastda gaplashib olamizmi aka? Tevarog'idan, atrofida. Oltin tevasida. Yarim pulini avtodan yenasiga ham beramizmi? Odamga qarab kelishilsa berilinadi aka. Barteriya qana mashinaga barter qilishimiz mumkin. Barter qilinmaydi. Generalni davenis beramiz-da dokument. Berilaveradi. O'zingiz nomingizdami aka? O'zingiz nomingizdan. Bog'lab ko'rasizlar, asli egalaridan navbatdagi Spark avtomashinamiz. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Sparkni ko'ramiz. Yurgani qancha aka? 19 da. 80 min yurdu, 185 ki 65'li balon takılıyor, 14'li diskeye. Zadni kameraları, video registratorları, pultları borarken salonumuz lüks. Kori, poli, çihol borar, bar borar avtomaşine de. Avni sistemi, mecigar pultu borarken, pult bu yendeyem. Teknik aletleri yaşa, o da olasa ki. Akkumulator yangi holatda, motori ABS kondisioneri boradan avtomashinani. Metan qo'yilmagan ekan. Metan qo'yilmagan-a bunga? Gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmadi. Bu tirikchilikmi sizga aka, dehqonchilikmi? Tirikchilik. Zapaskalari ham tushmagan. Zapaskalari tushmagan. Balon kirish, damkirat, buksirovkani ilgichi, hamma narsalari bor. Qo'llanma kitobchasi ham bor ekan, zapaskasi tushmagan deyaptilar. Zadni kamerasi Kiraskasi toza. Kapotni uchida petno bor. Petnochasi bor. Qo'ygan joyi toza. Narxi necha pul ekan buni? 6.5 mingga beramiz. Kamini ham qilib beraylik. Kelishtirib beramiz. Yarim pulini avto odamga variant ham kelishadi. Bank qilib beramiz, olishaveradi. Barterigacha aka? Barterga ham qo'yamiz. Kelishamiz. Dokumentga generalni beraveramiz aka. Dokumentga generalni beramiz. Bola ham ko'rasizlar aziz do'stlar, yaxshi holatda Spark tutgan do'stlarimiz. Aziz do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan Spark bo'ladi. Yurgani qancha buni? 50 ming kilometr yurdi. 50 ming kilometr yurdi Optimo balonda baraban diski. Salonlarini ko'rsatib o'tsak, salonimiz lyuks. Ko'riga bochim ko'rib tashalgan, o'sha yangicha tablo, audio sistema, savatskoy o'ziniki. Bosib o'tgan masofasini aytib o'tdik, ko'rsatib o'tamiz mana. 50 ming kilometr yurgan azda. Motorlar yaxshidir aka, yangi mashina. Akkumulyator. ABS bor, kondisioner bor, mashina ikkinchi pokolenie metan ustanovka qilingan, zapravkasi oldiga qo'yilgan. Hadoylari ham behijolat aka. Kiraskalari qanday? Kiraskasi toza. Kiraskasidan nuqsoni yo'q aka. Top toza.
Metan ko'rsatib o'tamiz, temir metan. Bo'lyapti, endi o'zingiz ko'ch qolmadi desa ham bo'lar, balon ko'rish tamchilatlari. Va zapaskas tushganmi, akamini tushmagan? Tushmagani. Narxi necha bu? 6800. 6800 dan kami bor. Narxilishdimi, ko'rdim akana? Endi ko'rishyapti, endi. Ko'rishyapti. Bir oltin atrofida gaplashamizmi? Tevaroq. Yana pulni haqda odamga nasiyaga. Bank qilib beramiz. Bank imkoniyat chiqsa, ilovasini qilib beramiz. Dokumentda muammosi bo'lmaydi, generalni beraveramiz. Barteriya qana mashina barter qilamiz aka. Devo mashinasi bo'lsa imkoni bor. Ko'rasizlar aziz do'stlar, xudo xolasa yo'li bilan qilib kelishtirib berishadi. Aziz do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz u o'zi ravon bo'lgani, Yevroga chiqqanidan. Yevroga chiqqandan 2018-yil yurgani qancha? Diskalari ham qimmat. 29 ming yurgan ekan, qimmat diskalar qo'yilgan. Deyaptilar. Akam, haqiqatan ham chiroyli. Saka diskalar bor ekan, salonimiz lyuks, ko'vrigi bor. Tixol zavodski o'ziniki, navdi sistema. Pulti bor ekan, mejigar, pulti bor, mejigar bo'lsa ekan. Pulti bor, mejigar. Nimasi ekan u, kichkina zapaskasini ko'ribmiz. Qing'illayapti. Avtomashina, oldi orqasini. Ochdik. Motor holati 29 ming yurgan motor, ABS konditsionerlari boradan. Pozitsiya bo'yicha 2-chi pozitsiya. Buni petnoyer to'kalari yo'q-a? Kraskasi yo'q. Dindajinda kraskasi bor, bir qarishdan kraskasi bor. Metan qo'yilmagan mashinaga. Zapas baloni ideal holatda, mana kirish ta'minotlari bor. Narxi necha pul buni do'stim? 8 ming dan kami bor. Narx ko'rdingmi? Narx qilishdimi? Narx ko'rgan yo'q. Bugun endi chiqdi, 8 ming dan kami bor deyapti. Kelishtirib beriladi. Buni yarim pulini haqda odamga nasiyaga ham beramizmi? Kelishamiz. Kelishamiz. Barterigachi. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz, imkoniyati bor. Barteriga ham. Kelishimiz mumkin bo'ladi aslida, xudo xolasa. Bolam ko'rasizlar akam nomerlarini ekranda qoldiraman. Aziz do'stlar, navbatdagi Nexi 3imiz arzonrog'idan so'ragan do'stlarimiz uchun to'g'risi akamiz kadrga gapirgani yo'ldilar. Shuning uchun men to'liq ma'lumotlarni sizlarga o'zim berib o'tishga albatta harakat qilaman. Ikkinchi pakalini metan ustanovka qilingan ekan, zapravka soldiga qo'yilgan. Motor obyomimiz 1.5, delkor akkumulyator, ABS konditsionerlari bor albatta avtomashinani. Saka diskiyada avtomashinamiz 4-chi pozitsiya avtomat korobka. Salonimiz bejvi chiqqan o'sha vaqtlari yurganini ko'ramiz. 88200. 83 km masofa bosib o'tgan shu avtomashina. Video registratori bor, zadni kamera bilan birga. Mejigar pulti bor, ko'rishimiz mumkin. Orqalarini ochib ko'rsataman. Orqasi adashmasam ochilmadi. Qas kalitga o'xshab turibdi. Egasi yo'q, endi shunaqa qilib ko'rsatamiz sizlarga. Orqalarini ochamiz. Ana. Shaffofdan 90 tali temir metan, zapas balonimiz, balon kulish ta'minotlari o'zini o'rnida. Kraskalarini hatto-batta kraskalari bordilar, motor hada o'ylari, xudo xolasi. Javob deyaptilar akamiz. Buni eng qiziq joyi puli $7300 berishar ekan. 4-chi pozitsiya avtomat korobka 16 ga 17 88 ming dan oshiqroq kilometr masofa bosib o'tgan aziz do'stlar, to'liq ma'lumotlarini endi o'zim berdim. Qiziqarli bo'lmagan bo'lsa uzr so'rayman. Bog'lanib savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi, muhim. Aziz do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Lada'dan ko'pchilik do'stlarimiz so'rashyapti edi. Lada Vesta SV Cross Prestige degani, aka. Prestige degani, buni endi eng nima joyi bizni mintaqamizga aytadigan bo'lsa, orqalari zavodskoy tonirovka ekan. Bunga pul to'lamasdan yurilinaveradi deb akamiz shuna deyaptilar. Salonimiz lyuks, bakovelegirovkalari kinopkada. Salonda ko'chinni yoki bo'lmasa o'sha sintetik mato aralashgan. Chixoli
Avdi sistemasi sensorli zavodsiz ko'y, klimat kontrol mavjud shu avtomashinada, avtomat korobka tektronikli abagrev sidinasi bor, barvo avtomashinamizda. Rulda multimedia boshqaruvchi hamda cruise kontrolni boshqaruvchi knopkalar bilan jihozlangan avtomashina. Ko'rishimiz mumkin mana yonida ham ancha-muncha knopkalari bor. 2013'den bagajı uzdan mı? Bagajı uzdan uçuladı. Rus 8 motor iken ki? Rus 8 motor. Mekkanı. Mekkanı mesela koyuşucu hem de işte oramız var. İyi rezitke var iken etti. Motor haletleri yaşa mı? Aha 30.000 prabeyi. 30.000 prabeyi geç. Aldın aç orası ki aldın aç mutlu. Açalım. Şimdi açalım. Rus 8. Bu variyatör basit ne bu? Avtomata karop. Avtomat, avtomat. Karop yasa avtomat, variyatör bas. Kimlerdir halatı? ABS kendisindenler elbette bu. Motorları yakışın, 30.000 yürgenlerse. Kirafkalar tozlanma ekanmi? Bor, petnolari. Grafik petnolari. Qaysi tomonda qana petnosi bor aka? Grafik yozib qo'ygan. Eshikda petnosi bor-a? Yakshanba kuni 2 ta telefon ishlaydi. Qolgan joyi toza. Oldin bitta toza. Narxi telefon ishlaydi yo'q. 13.5 baho. 13.500 dan kami bor. Narx ko'rdim aka? Yo'q, narx ko'rgan. Narx ko'rgan yo'q hali. 13 tasida gaplashamizmi atrofida aka? Atrofida. Atrofida. Yarim pulni naqd odamga narsaga ham beramiz. Kelishamiz. Kelishamiz. Bartergachi. Barterga yo'q. Barterga yo'q. Pulni sotamiz. Dokument tamommasi bo'lmaydi aka. Xohlasa o'tkazib beramiz. Generalni ham beramizmi? Beriladi. Beriladi. Kelishamiz. Bog'lanib ko'rasizlar, do'stlar, mana Ladaga qiziqqan do'stlarimiz, obunachilarim. Az do'stlar, navbatdagi Gentra avtomashinamiz, rangi mokri asfalt rangda, 2015-yilda ishlab chiqarilgan mazkur avtomashina. Yurgani qancha aka? 93.000 km yurdi. Bu tirikchilikmi sizlarga? Yo'q. O'zlar ham mashinalarni dehqonchilik. Egalardan sizlar salonimiz lyuks ko'rigi bor, chexol bor, avtomashinada bar-bor havda sistema, savatskoy o'ziniki. Rul qo'yilgan ekan, navruchni rul va mezigar pulti bor. Motor xadovlari qanday aka? Muammosi yo'q, yaxshi holatda. Motor xadovi, yaxshi akkumulyator holati. ABS kondisionerlari bor avtomashinada ikkinchi paketini reduktorda qo'yib ko'ramiz. Zapravkasi oldida motori 1.5. Holati yaxshi dedilar ekan. Kraskalari qanday? Toza mashina. Ustalik temir metan, tapas balon ideal holatda ekan, faqat qarov bo'lmadi xolos. Tahnis bilan aka? 9 deyapti. 9000 dan kami bor. 2015 93000 yilga kraskasi toza 9000 dan kami bor. Bozor narx berdim aka, narx ko'rdim mashinani. Endi boshladim. Endi keldi-ya. 8 atrofda gaplashib olamizmi? Yo, 8 ni teparoq. Teparoqda. Yarim pulni naqd odamga nasiyaga-chi? Endi nima qilamiz-da? Odamiga qarab kelishimiz mumkin. Barterga qana mashinani barter qilamiz. 3-paysa bo'lsa. 3-paysa avtomat korobkasi bo'lsa, kelishilinadi. Dokumentiga generalni beraveramiz. Xohlasa forma qilib oladi. Dokumentlarda muammolar yo'q ekan, aslan ko'rasizlar, xohlasa 8 dan tevaroqda beraman deyaptilar ekan. Do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Next 2 ni ko'rasizlar, yurmaganidan so'ragan azizlarimiz uchun mana 2014-yil zavoddan chiqqan, lekin 1900 km yurgani, 1900 km masofa bosib o'tgan. Gidrolikasi bor. Bes kondisioner mana aka bu yo? Bes kondisioner. Gidrolik bor. Biz kendisini tamashina. 1.6 motor, 2 manzilli motor. Yevroga chiqqanidan aka. Mana 2014-yil ishlab chiqarilgan. Chiqana chiziq-chiziqlari yo'q aka. Top-toza mashina, balonlari ham o'sha zavodni balonlari ekan, shunday turibdi holatda. Salonni ko'rsatsak, salonimiz prostoy. Prostoy gidrolik yo'larkan. Tafsilot bo'yicha. Prostoy gidrolik. Ko'ri desa qo'yishibdi, chexollari ham hamma yo'q, zavodskoy o'ziniki, ko'rishimiz mumkin. Audio sistema, fleshka auxli, audio sistemasi bor. Orqalarini bir ko'rsatamiz. Gaz qo'yilmagan mashinaga qarab, bu yerda hamma komplektlari, balon kulish, damkirati, bu yerda 8-10 kulishi ham bor.
Tapas kesi çüme yama kalarım bütün tüme kalarım. Tabi de böyle. Kalitleri tapas kalit. Anlaşmasın. Bunun narxi nesi bile ki? 7,5 mingdan çotu beram. Baha gördü mü? Endi bozor keldi. Endi birinchi bozor, mahallada mashina turishi bu kim narxi mana hali. Yo'q, o'zimiz nomimizda. O'zlarining nomlarida endi bozorga keldi. Bir 6-8 lar atrofida gaplashib olamizmi aka? 7-dan chotib beramiz. 7-dan ozroq ot beramiz. Yarim pulni narxda odamga nasiyaga variantga bank qilib beramiz. Nega? Bank qilib beramiz. Dokumentga generalni beraveramiz aka. Ha? Barteriya qana mashinaga barter qilamiz. Barter yo'q, pulga sotiladi. Faqat pulga ekan, aziz do'stlar, ko'rasizlar, yurmagan Nexus 2 so'ragan do'stlarimiz uchun mana bemalol bog'lanib savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi.